ilonimiz ani nomi lotin tilida boa constrictor deyiladi. Udav oddiy udav obikновенный deyiladi rus tilida. Bular ham anakondalarga qaraganda xarakteri juda yaxshi. İlonlar iki xil turga bo'linadi, tri tug'adigan, keyin tuxum qo'yadigan turga bo'linadi. Udav anakondalar tri tug'ishadi bular asosan. Pitonlar va boshqa turdagi ilonlar tuxum qo'yib, tuxumini o'rab, inkubatsiya anaqasini bajarib, bola ochirishadi. Uy sharoitida boqishga juda yaxshi. Unaqa jahldorligini ko'rsatmaydi, tishlamaydi ham, daje mana ular bitta tug'ganda 12tadan 20 tagacha bola tug'adi bitta tug'ishda. Bu ilonimizani hozir qiz bola, qiz bola turiga, jinsiga mansub. Buni uzunligi asosan 4,5 metr, 5 metrgacha kattalikda o'sadi. Erkaklari asosan razmerlari kichkina bo'ladi. 2 metr uzog'i 3 metrgacha bo'ladi. Erkaklari kichkina bo'ladi. Ayollari asosan jonivorlarda veslari ham uzunligi ham katta bo'ladi.